Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh subhanahu va taolo barcha mo'min musulmonlarga Ramazon oyida ro'za tutmoqlikni farz qildi. Ammo ba'zi bir sabablar bilan ro'za tuta olmagan insonlar uchun keyin tutib bermoqlikni bildirdi. Zero Baqara surasida shunday marhamat qiladi. Allohu taala: "Faman shahida minkumu shahra falyasum va man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra." Sizlardan kim Ramazon oyida hozir bo'lsa ro'za tutsin. Agar safarda yoki bemor bo'lsa boshqa kunlarda sanog'ini tutsin deb marhamat etdi. Ushbu oyatda Alloh subhanahu va taolo bemorligi sababli ro'za tuta olmagan yoki musofirligi sababli ro'za tutmagan insonlar sog'aygandan so'ng yoki musofir odam yurtiga qaytib kelgandan keyin albatta uni tutib berish kerakligini bildirdi. Va shu bilan birga ba'zi bir homilador ayollarimiz ro'za tuta olmagan bo'lsalar yoki emizikli ayollar ro'za tuta olmagan bo'lsalar yoki har oy kasal bo'ladigan ayollarimiz, qizlarimiz ro'za tuta olmagan bo'lsalar, albatta ular ham boshqa oylarda albatta tutib berishliklari kerak bo'ladi. Bir kunga bir kun, bir oy qolgan bo'lsa, bir oyni tutib berishliklari lozim. Ramazon ro'zasi hech kimdan soqit bo'lmaydi, balki uni hamma tutmoqligi lozim bo'ladi. Faqatgina ikki toifa odam fidyasini bersa bo'ladi. U ham bo'lsa, birinchisi, ya'ni tibbiyot vakillari tomonidan og'ir bemor kishi ro'za tuta olmasligi aniq bo'lsa, u ro'za tuta olmasa, u albatta fidya bilan bo'ynidan soqit qiladi. Ikkinchi toifa odam bu juda madori yo'q, keksa, qari otaxon va onaxonlarimiz ro'za tutmasalar, albatta uning fidyasini berishliklari kerak bo'ladi. Demak, shundan kelib chiqadiki, qolgan barcha mo'min musulmonlar ro'zani o'z vaqtida tutmoqliklari lozim bo'ladi, bo'lmasa boshqa kunlarda tutib berishliklari kerak bo'ladi. Qazo ro'zasi albatta kechqurun niyat qilinadi, yoki esa saharlik qilayotgan onda niyat qilinadi, shunda uning qazo ro'zasi o'tadi. Aks holda agar esidan niyati chiqib qolsa, unda tutgan ro'zasi nafilga aylanadi. Shuning uchun ham yaratgan egamdan so'raymizki, barchamiz ana shunday Ramazon oylarida ro'za tutib, uni o'z vaqtida bo'ynimizdagi bo'lgan burchni ado etmoqlikni nasib etsin. Agar ba'zi bir sabablar bilan ro'za tuta olmagan insonlar bo'lsa, albatta boshqa oylarda qancha qolgan bo'lsa, o'shani joyiga qo'ymoqliklari, ya'ni tutib berishliklari lozim bo'lar ekan. Yaratgan Robbim hammamizni ro'zalarimizni xoh Ramazon oyida, xoh boshqa oylarda tutadigan ro'zalarimizni ham yaratganning o'zi qabul aylasin.